bu damaslaring bo'lsa mana barterga gaplashaveramiz ekan. 4,5 ming oldindan beradi, qolganini 3 oyda qilib bersa bo'laveradi. Kondisioner, Delcor akkumulyator, gidravlika, ABS sistema bor. To'ra tarafida gaplashamizmi? Yo'q. Tepasiga. Xohlaganiga bo'laveradi. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. O'zingizdan qayerdiki? Assalomu alaykum Vodiy media kanalini qadrli obunachilari. Mana 3-chi qismimizni ham boshlab oldik. Va'da bergan edik, 3-chi qismimizda faqat Lacetti avtomobillaridan chiqarib beramiz deb. Marhamat, Lacetti'lar seriyasini qarshi oling. Imkon qadar har xilidan chiqarib berishga harakat qildim. Agarda videolarimiz yoqsa, like bosing. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Uzoq kuttirmagan holda 3-chi qismimizni boshladik. Lacetti'lardan ko'rsatamiz endi. 2011-yilda ishlab chiqarilgan. İkita joyda petnosi bor. İkita joyda orqada petnochasi bor ekan. Qolgan joylari toza deyishyapti. 1.8 motorda. Xo'p. Konditsioner bor mana o'rtoqlar. Konditsioner bor, metan gaz, ABS tormoz ham mana bor, gidravlikali, akkumulyator holati o'rtacha. Motor moyi ishi. Bormi? Bor, bor, rasxodi bor. Ozgina bor. Xo'p. Motor rasxodi bor. O'rtoqlar, aytib o'tdik. Baloni yangi qo'yilibdi yaqinda. Birinchi pozitsiya mashinamiz. Magnitofon ishlayapti, o'chirib qo'ydim. Xo'p. 338 ming yuribdi mashinamiz. Richak. Bar. Yaxshi holati mashinamizda, o'rtacha. Lacetti minaman deganlarga. Endi yukxona. 100 talik gaz. Mana pollari. Poli yaxshi, yomon emas. Qayerdagi mashina? Andijon. Andijonni mashinasi. Shu yerda bitta amdakimidi? Bitta. Qancha aytyapsiz pulni? 6800. 6800 kami bor. Tushib beramiz 2011 metan gazi bor. Variant barterga ham gaplashamiz. Siz batareyaga to'shiramiz. Qanaqa mashinalarga? O'zimiz devorlarga. O'zimiz devorlarga bo'lsa barter qilaveramiz ekan. Bozor qilishyaptimi aka? Yo'q, hali qilmayman. Mahalla ko'y, qo'ni qo'shnilgandek. Yo'q, yo'q. 6000 puli borlar, naq bo'lsa telefon qilaversinmi? 6 dan tepasiga bitadi. 6 ni tepasiga ekan. Nomerimiz 99. 99 646. 646 28 20. 28 20. Sağ bo'ling. Yana bitta Lacetti, oq rangda, 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa edi? Qaysi qanot? Chap, o'ng, mana shu qanotda. Ha. Chap qanotda, orqa qanotda bor. Qolgan joylarda? Yo'q. 3-chi pozitsiya avtomat bu. Lyukli mashinamiz. 1.8 metan gaz, konditsioner, Delcor akkumulyator, gidravlika. ABS sistema bor. Motor holati yaxshi. Yurgani qancha bo'lgan? 295. 295. Motor ochilganmi? Yo'q. Ochilmagan. Hozir holati? Moyi ishi? Yaxshi. Balolari o'rtacha. Pulti bor ekan mashinamizda. Avtomat dedik. Hadavoylari, amortizatorlari yangi deyishyapti. Linolum poliga ham yaxshi. Yurgani 295 ming yurgan. Pulti bor aytib o'tdik mashinamizni. Magnitofon o'zini kiradi, noy torpedaga. Mana bunaqa to'shama tashab qo'yishgan. Korobkamiz mana avtomat. Bari bor. Chexollari ham yaxshi. Lyukli dedik mashinamizni. Ko'rib turibsizlar. Xona. Yus, ooo, kapron mu? Kapron ekan, 100 talik. Kapron ekan, u kelishadigan bo'lsa, balon qo'yib ham beraveramiz. Kelishamiz ekan. Zapaska yaxshi holati, zapaskamiz holati yaxshi. Xo'p. Xavotir olmaysizlar ekan, kelishamiz ekan mana. Yo o'tib berishar ekan, yo qo'yib berishar ekan balonimizda. Yoshi 14000. Puli qancha? 7200 ga tushib beradi. 7200 kami bor tushib beriladi. Qayerdagi mashina? Oltarig'ni mashinasi. Variant barteri bormi? Yo'q. Faqat naqd.
Bazar kılışı yaptı mı? Ne çılgı bir maddeniz? 6700 gibi. 6700? Yaş narkı bu, zor narkı bu diyor. Bütçe yeti var. Tepesi gel. 6700'de tepesi pulu bollar, telefon kılı uğraydı. Ne numaramız? 90. 230. 230. 1920. Dokümentleri? Zor ha? Sağ olun. Lasetti so'raganlarga Lasetti'lar ko'rsatishda davom etamiz. 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Petnosi ham yo'q aka. Kraska toppasa petnosi ham yo'q ekan. Yaxshi. Motorlar qanaqa ekan motori? Akkumulyator yangi, gidravlika bor. Konditsioner. Metan gaz o'rnatishibdi, metan gazlari bor, ABS tizimi. 8 motorda. Yaxshi, yurgani qancha? 143. Motor açılmagandir ha? Motor açılmagan. Yaxshi holati mana mashinamizni ko'rsatib o'tibman. Birinchi pozitsiya ekan bu. Egalari ichkarida o'tirishibdi. Linolumlari yaxshi, poligi yo'q. Yurganini kalitni ochib ko'rsatib o'tamiz endi. 243 ming. 243 ming yurgan. Magnitofon radni o'ziniki turibdi. Yaxshi mana shexullarni qilib qo'yishibdi. Holati yaxshi mashinamizda. Temir gaz. Zapaska bor, pollari ham yaxshi. Lasetti minaman deganlarga Lasettimizni holatini mana ko'rsatib o'tdim sizlarga. Endi puli qancha ekan puli? Pulu qancha? 7000dan tushib beramiz. 7000dan tushib beriladi. 2010 kraska toza, metan gazlari bor. Pulu 7000dan tushib beramiz dedik. Variant barteri ham bor? Yo'q. Naq pulga. Dokumentlari qana bo'ladi? Dokumentlari toza bo'ladi aniq. Xolaganiga bo'laveradi. Bozor qilishdimi? Qilishdi. Nech pulga? 6550. 6.5. 6.5. Tepasiga gaplashaveramizmi? 6.5da. Tepasiga gaplashaveramiz. Telefon nomer 99 604 604 63 63 93 93. Sağ bo'ling. Ketma-ket Lasetti'lar ko'rsatishda davom etamiz. Navbatdagi qora rangli Lasetti'miz. Yili necha aka? Yili 2008. Kraska bormi? Kraska kapotda yana? Kapotda o'zi ichiga o'tganmi? Ichiga o'tmagan. Balon holati. Balon holati yaxshi o'rtoqlar. 2008 dedik. Yaxshi. 3-chi pozitsiya. Bir avtomat, uzr. Bir avtomat ekan. Linolumlari yaxshi. Yurgani. Os tabloyimiz yonsa 349 ming. 350 mingga yaqinlashib qopti. Avtomat korobka dedik. Magnitofonlar o'ziniki. Holatini mana ko'rsatib o'tyapman. Mashinamizda bari bor. Chexollari ham yaxshi holatda. Qani ko'rsatamiz motorini. Yaxshi. Biru 8 mi, biru 6 mi bu? Konditsioner bor ekan, akkumulyator yangi, gidravlikali, ABS sistema. Gazi qayerda ekan, gazi? Telefonimiz bo'yicha. Gazini biz ko'rsatishga harakat qilamiz agar bor bo'lsa. Qalampir faralardan qo'yishibdi. Gazi 100 talik temir. Yaxshi. Mana. Taglari ham yaxshi, zapaskasi bor. Lasettini holatini ko'rsatib o'tdim sizlarga. Puli qancha aka? 6.5 ming. 6.5 kam bor. Tushib beriladi. Tushadi. Barteri bor. Bor, gaplashamiz. Variantchi? Yo'q aka. Variant yo'q lekin. Yaxshi. Xolagan dokumentiga gaplashaveramizmi? Xolagan dokumentiga gaplashaveramiz ekan. Qancha dedik pulini? 6.5. 6.5. 6 tarafida puli bo'lsa telefon qilaversin. 6 tarafiga mana gaplashamiz ekan. Nomerimiz
91. 98. 108. 69. 69. Sağ olun. 2009 yılda işlep çıkarılgan ok rengli Lacetti'miz. Kraskalar kanakaydı? 35 var. Kat var. Orka kanat. Çap tamam, aş tamam. Orka işik. Okey, on tamam aldı işik. Aldı işik, orka işik de var. İçige ötken joyları var mı? İçige ötmegen. İçige ötmegen, yaxshi, 1.8 motor deyken. Gidravlike var. Akkumulator ortaça. ABS formuz. Kondisioner var, he? Kondisioner var. Metan gaz ornatilgan. Yaxshi. Qancha yurgan? 364. Motor açılganmı? Motor açılgan bo'lsa kerak. Aniq bilmaysiz, ha? Aniq bilmayman. Pozitsiya nechchi? 1.2 qilingani. Motor moyi ishi yo'qmi hozir? 15 yumshoq balonda ekan. 1.2 qilingani. Hop, mana holat, holati mashinamizni. Yurgani 364 ming bo'pti. Magnetofon o'ziniki radnoy. Bari bor. Chixollari yaxshi holatda. Ichkarini holatini ko'rsatib o'tdim. 100 talik temir gazi bor. Zapaska joyida turibdi, zapaska bor. Pollar qanaqa ekan? Polni ham bir ko'rsatib qo'yganmizlar. Pollar ham yaxshi turibdi. Dehqonchilikmi aka? Dehqonchilik. Qayerdiki? Marg'ilon. O'zingiz nomingizdan Marg'ilonni mashinasi. Qalampir faralar qo'yilgan. Qalampir faralardan qo'yilibdi. Puli 6.5 dan tushib beriladi. Variant barter. Variant yo'q. Barterchi. Damas bu damaslaring bo'lsa mana barterga gaplashaveramiz ekan. Dokumentlarni qanaqa qilib beramiz? Generalni xolasi nomiga. Ha, xolaganiga bo'laveradi. Bozor qilishdimi? Bozor endi. Qancha dedik? Pulini qancha dedik? 6.5. 6.5. Olti tarafiga gaplasharmiz, ha? Telefon qilishaveradi. 6 puli borlar. Nomerimiz? 91. 91. 670 670 90 90 64 Yili 2005. Tomdan past kraska. 2005-yil shunaqa sem bo'laveradi. Tomdan past kraska. Ichiga o'tgan shpakolyovka udar. Ichiga o'tmagan shpakolyovkalar bor albatta. Xo'p. Ichiga o'tmagan ekan shpakolyovkalar bor ekan lekin. Motor holati. Motorlari 1.8. 1.8 da. Motor. Akkumulyatori yaxshi. Akkumulyatori yangi. Qilinganmi, ochilganmi? Motor qilingan. Moy ish bormi hozir? Yo'q. Yo'q. ABS bor, gidravlikali, metan gaz, konditsioner, hammasi bor. Motor holatini yaxshi dedik. Xo'p. Ko'rsatib o'tdim motor holatini. Balonlari yaxshi ekan. Mana. Balon holati yaxshi. Pozitivki. İkinci pozitivki. Qani, bir ko'rsatib o'tamiz. Linolim poligi ham yaxshi holatda. Yurgani. 342 ming yurib qo'yibdi. Magnetofonlar, Devo magnetofon qo'yishibdi. Yaxshi. Pulti bor ekan mashinamizda. Ejigar pulti bor. Chixollari yaxshi, o'rtoqlar mana. Ko'rsatib o'tyapman, bari bor. Yuztalik temir gaz. Zataskani diskasi yo'q ekan. Shunga qilingan taglari. Poli ham o'rtacha holatda. Lacetti minaman deganlarga bas kiyimimizni holatini mana imkon qadar qo'ldan kelgancha ko'rsatib berdim. Puli qancha aka? 5.5 dan tushib beramiz. 5.5 dan tushib beriladi. Variant barter. Barterga bor, variantga yo'q. Qanaqa mashinaga barter? Nexia Spark. Nexia Spark. Iloji bo'lsa Devo. Ha, Devo. Tirikchilikmi? Tirikchilik. Qayerdagi mashina? Mashina Quvasoydik. Quvasoydiki. Dokumentlar xohlaganiga bo'laveram. Ko'proq nima? Nomiga o'tkazib olish kerak, ha? 90% shunaqa. Bozor qochdim? Bozor yo'q, endi. To'ra tarafida gaplashamizmi? Yo'q. Tepasiga. 4.5 tepasida. 4.5 da tepasiga ekan. Telefon nomer? 90. 90. 406. 406. 4008. 4008.
Yana bitta qora rangli Lacetti'miz. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Chap tarafda mana shu qanotda, keyin eshikni tepasidan kim pa moldinni tepasida deyishdi adashmasam, kraskasi bor. Qanot eshikda. 1.8 gidravlika bor, ikkita akkumulyatori bor. ABS tormoz. Metan gaz, konditsioner. Yaxshi holati, motor holati. Baloni. Baloni ham yaxshi. Ejgar pult o'rnatilgan. Ejgar. Ikkinchi pozitsiya bu. Salon holati mana. Bo'ylari yangi qo'yilgan bo'liga. Hop, kalit egalaridagi egalardan so'raymiz. Antiradari bor mashinamizda. Antiradari o'rnatishgan. Aka yurgani qancha bo'ldi? Bari bor. Chixollari yaxshi. Ko'rib turibsizlar holatini. Yukxonani ko'rsatib o'tamiz. Aka yurgani qancha bo'lgan? 284 000 yurgan. 100 talik temir gaz, shunga qilingan ekan. O'rtacha holatda, zapaska yo'q. Puli 6700 dan tushib beriladi. Dokumentlar qanaqa beramiz? Dokumentlarni bo'yi nima dokument bo'laveradi. Xolaganiga bo'laveradi. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. O'zingizdan qayerdiki? Nimaniki? Quvatumandiki. Quvatumandiki. Bozor qilishdimi? Qilishyapti. Nech pulga bermayapsiz? 63 bermadi. Tepasida gaplashamiz, 63 ni. Nomerimiz? 91. 408-26-90. 408-26-93. Yana bitta stalnoy rangdagi kumush rang. Lacetti'miz 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Orqada ekan kraskasi buni. Orqada kraskasi bor deyishdi. Delcor akkumulyatori bor. Biru 6 adashmasam bu motorimiz. Gidravlikali, metan gaz. ABS tormoz, konditsioner. Hammasi bor, lyuks. Balati lyuks, ejigar pulti bor. Ejigar pulti o'rnatilgan. Balonlari yaxshi, mana ko'rib turibsizlar. Zo'r balona. 3 avtomat bu. Lyukli mashinamiz. 3 avtomat. Bo'liklar. Magnitofon Pioneer ekan. Yurgani. 121 000 edi. Mana. 121 000 yurgan. Pioneer o'rnatishibdi magnitofonda. Avtomat korobka. Bari bor. Yaxshi. Chixollari holati. Ko'rib turibsizlar. 505 nomerda ekan. Temir, gazi temir o'rtoqlar. Mana zapaska bor. Pollari yaxshi holatda. Kraskasi qayerda bor edi buni aka? Kapotda kraskasi bor. Orqa kapotda bor. Ichiga? Ichiga o'tmagan. O'tmagan. Buni puli qancha? Buni 8.5 dan tushib beramiz. 8.5 dan tushib beramiz. Variant barterga kelishaveramiz. Qancha puli borga variant? Oldindan. Oldindan 5000 bo'lsa qolgan. 5000 bo'lsa qolganini kelishib ketamiz. Dokumentlar joyida. Qolaganiga bo'laveradi. Qayerdiki? Farg'ona shahrining mashinasi. Bozor qilishdimi? Har xil qilishyapti. 8 dan ozgina yo'li bormi? Yo'q, 8 tepasida yuradi. Tepasiga. Nomerimiz? O'sha hozirgi 91. 91. 408-26-93. 408-26-93. Yana bitta qora rangli Lacetti'miz. 2012-ni oxiri ekan, o'rtoqlar. 2012-ni oxirida chiqqan. Kraskasini aytib o'raylik, qanaqa edi? Orqa eshigi deyapti. Orqa eshigi deyarmi? Yanachi? Ashetta bo'ldi. Moldinni pastida. Shuni o'zi. Xo'p. Shuni o'zi ekan. Ru6 ekan-a? Ru6 gidravlikali. Metan gazi bor, konditsioner, ABS tormoz, akkumulyatori ham yangi ekan. Motor moyishi bormi? Yo'q aka. Ochilganmi? Ha, bir marta ochilgan. Bir marta ochilgan. Motor. Hozir yaxshi deyishyapti. Yaxshi, balon holati o'rtacha. 3-chi pozitsiya avtomat. Lyukli. 3 avtomat mana. Bo'liklari yaxshi, yangi qo'yilgan. Yurgani. 288 000 yuribdi. Pulti bor ekan-a, ishlaymi?
Pult bor. Ha, olib qo'yishgan ekan. Pioner. Pioner magnitofon o'rnatibdi, original. Yaxshi. Bari bor mashinamizni jihozlarni qilib qo'yishgan. Holatini ko'rsatib o'tdim. Kapron ekan. 100 talik kapron. Skotch. Zapaska bor, pollari ham yaxshi. Shilinib, zanglab ketmagan. Puli qancha? Bizdan tushib beryapti. Kanot, kolonkalar qo'yilgan. 2 ta. 8 dan tushib beramiz. Qimmati ozgina. Qayerdiki? Farg'onaning mashinasi. Variant barteri bormi? Variant barteri bor. Qancha puli borga, qancha muddatga? 4,5 yilcha puli borga, 3 oyda ichida qilib bersa beradi. 4,5 ming oldindan beradi, qolganini 3 oyda qilib bersa bo'laveradi. Dokumentlari, dokumentlar joydan, xolaganini qilib beraveramizmi? Bozor qilishdimi? Yo'q, endi bugun chiqdi. Qo'ni qo'shni mahalla ko'y. Yo'q, 7 ming atrofida gaplashamizmi? 7 ming tepasida. 7 ming tepasiga. Nomerimiz 90 90 306 306 20 20 05 05 sağ bo'ling. Yana bitta stalnoy rangdagi kumush rangdimiz 2005-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti'miz. Kraskasi qanaqa edaki? 30-40% bor. 30-40% bor. Ichiga o'tgan. Bilmaysiz, ko'rsatib olaveradi. Oyladigan odam bemalol tekshirib olaveradi. Delcor akkumulyatori bor. Gidravlik hali. ABS tormoz bor joyida. Metan gaz, konditsioner. Tashqari hamma joyi ishlaydi. Ha, konditsioner ishlamay ekan. Yaxshi. Motor ochilganmi? Motor yangi, motor yangi qo'yilibdi. Xo'p. Balon holat. Balon holati yaxshi. Nechchi bu pozitsiya? 3 mexanik. 3 mexanik hali. Avtomat olib tashlanganmi? Avtomat olib tashlab mexanika qo'yilgan. Lyukli mashinamiz. 292 ming yurgan. Torpedaga chexol qilingan, magnitofon ishlab turibdi. Kalit qaytarib qo'ydik. Yaxshi, chexollari yaxshi holatda o'rtoqlar mana. Yuqorisini bir ko'rsatib qo'yishimiz kerak edi. Yuqori kalit ochiladimi yo? Yuqori. Yukonamiz 100 talik temir gazi bor, zapaska bor. Pollari o'rtacha holatda. Mana yaxshi. Ko'rsatib o'tdik holatini. Lacetti minaman deganlarga Lacetti'mizning holati. Puli qancha? 5,5. 5,5 kam bor. Chiberlari. Variant barteri bormi? Naqd. Naqdga. Dehqonchilik, tirikchilik? Tirikchilik. Tirikchilik. Qayerda mashinasi? Quvan. Quvaniki. Dokumentlari bexijolatmi? Xolaganiga bo'laveradi. Natarsda pulsan uradi. Natarsda pulsan uradi. General oformlendi xolaganiga qilib beraveramiz. Hop, bozor qilishdimi? Qo'yib pul olaveramiz. Bozor qilishdimi? Qilishyapti. Qanchaga bermadingiz? Bozor kelsa o'ramiz. 5 dan ozgina o'tib beramizmi? Naqd sanasa, joyida sanasa. 5 dan ozgina o'tib beramiz. 5 atrofida. 5 atrofiga gaplashamiz. Telefon nomer? 91. 91. 198 198 15 25 15 25